Bugun 14 fevral Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan kun. Sana munosabati bilan joylarda buyuk ajdodimiz, shoir va davlat arbobi, Boburiylar saltanatining asoschisi bo'lmuş Zahiriddin Muhammad Boburning hayoti va ijodiga bag'ishlangan qator tadbirlar, davra suhbatlari va kechalar o'tkazilmoqda. Muxbirlarimiz sharhi shu haqda. Erta tongdan yomg'irli va musaffo havoda Andijon viloyatida o'zbek mumtoz adabiyotining yirik namoyondasi olim, shoh va shoir sarkarda Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 536 yilligi munosabati bilan shoir haykali poyiga gul qo'yish marosimi bilan boshlandi. Very happy to be here at Andijan to celebrate. Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 536 yilligi tantanalari sababli Andijonga tashrif buyurganimdan xursandman. Bobur Hindistonda faqatgina imperiya tuzibgina qolmay, u dunyoda mashhur shoir, sarkarda, olim sifatida ham o'z o'rniga ega bo'lgan Boburnoma asarini yozgan mashhur yozuvchidir. Boburnoma turli tillarga tarjima qilingan. Bobur tavalludini nafaqat Hindiston, O'zbekiston ahli, Bangladeshliklar ham nishonlaydi. Hozirgi tadbirga ham ko'plab insonlarni tashrif buyurganini ko'rib, bu insonga nisbatan hurmat yuqori ekanligini ko'rdim. So'ng yozuvchilar uyushmasi Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi xalqaro jamoat fondi hamkorligida tashkil etilgan konferensiya bo'lib o'tdi. U yerda Hindiston, Bangladesh, Qirg'iziston davlatlaridan tashrif buyurgan mehmonlar, O'zbekistonda va xorijda faoliyat olib borayotgan boburshunos olimlar, professor o'qituvchilar, talabalar va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdilar. Osha xalqaro Bobur fondi tomonidan Bobur izidan degan ekspeditsiya ancha yillardan buyon faoliyat yuradi. Juda ko'p mamlakatlarga borib keldi bu ekspeditsiya. Mana shu ekspeditsiyaning taassurotlari bahonasi juda ko'p kitoblar ham dunyoga keldi. Mana shunday kitoblardan biri Xayriddin Sultonning Boburinoma asari. To'g'ri, bu asarda, bu kitobda Xayriddin Sultonning ilgari yozgan Bobur haqidagi asarlari ham bor. Qissalar, hikoyalar bor, misol uchun Boburning tushlari degan asarlari kiritilgan. Lekin bu yerda boshqa bir narsa ham borki, bu yaxlit bir asar ekanligini alohida bir ta'kidlashni istardim. Bu yerda o'sha Xayriddin Sultonning Bobur xalqaro ekspeditsiyasini bir a'zosi sifatida ko'p mamlakatlarga borib kelgani, mana shu mamlakatlarga borib kelganlarning juda chiroyli taassurotlari mana shu kitobda o'zini ifodasini topgan. Konferensiya davomida Bobur haqida shoir va yozuvchilar tomonidan yaratilgan asarlar muhokama etildi. Bobur xalqaro fondining faoliyati, ekspeditsiyasi va yaqin kelajakdagi rejalari haqida ma'lumot berildi. Sayroglomjon va Nasibulla Turajonov hudud yoshlari informatsion dasturi uchun. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan Bobur umumarmiya yoshlar nigohida mavzuida tashkil etilgan ma'naviy-ma'rifiy tadbirda ijodkorlar va san'atkorlar ishtirok etib, estrada xonandalari tomonidan kuylangan taronalar davraga xush kayfiyat olib kirdi. So'zga chiqqanlar Bobur Mirzoning jahon madaniyati taraqqiyotiga qo'shgan hissasi, uning dilbar va betakror lirik merosi, tilshunoslik, adabiyotshunoslik, musiqa ilmi, jahonga mashhur Boburnomasi, bunyodkorlik, insonparvarlik fazilatlarini tilga oldi. Harbiylar ham o'z navbatida buyuk sarkarda Zahiriddin Muhammad Boburning ijodi, mardonavor hayoti, avlodlarni, vatanni sevishga, adolat va ma'rifatga, muhabbat va sadoqatga eng yaxshi fazilatlarni o'zida mujassam etgan komil inson bo'lishga da'vat qilib kelayotganini ta'kidlashdi. Zahiriddin Muhammad Boburning tavallud ayyomlari bilan o'tkazilayotgan tadbirda ishtirok etyapmiz. Bu bizning harbiylarimiz va safdoshlarimiz uchun bu ma'naviy ozuqa hisoblanib, xizmatga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshiradi. Biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Bobur umumarmiya yoshlar nigohida mavzusidagi insholar tanlovida ishtirok etdim o'z inshoyim bilan. Men yozgan inshoda Boburning hayoti, uning bizga qoldirgan boy adabiy merosi, harbiylarga oid bo'lgan jang san'atlari haqida ma'lumotlar kiritdim. Biz harbiylar Amur Timur, Jaloliddin Manguberdi, Zahiriddin Muhammad Bobur kabi buyuk ajdodlarimizga munosib avlod bo'lishni o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Tadbir doirasida kitoblar yarmarkasi tashkil etildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari yosh harbiy xizmatchilari orasida insholar tanlovi o'tkazildi. Hay'at a'zolari g'oliblarni aniqlashda xatolar hamda uning uslubiy jihatdan to'g'riligiga alohida e'tibor qaratdi. G'oliblarga diplom, faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Mamlakatimiz yoshlari qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini yuksaltirishda Bobur Mirzo kabi ulug' ajdodlarimizning olamshumul ishlari, ulardagi yurtparvarlik, mardlik
do'stlik, matonat, shijoat kabi yuksak insoniy fazilatlar avlodlarga o'rnak bo'lishi uchun ular ma'naviy merosni chuqur singdirishda bu kabi tadbirlarning o'rni beqiyos desak mubolag'a bo'lmaydi. So'x tumanidagi ta'lim muassasalarida Boburning ijodini chuqurroq o'rganish va uning So'xdagi hayoti haqida maktab o'quvchilariga batafsil ma'lumot berish maqsadida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, ko'rik-tanlovlar hamda Boburxonlik kechalari o'tkazilyapti. Bobur Mirzo Zulisonan shoir mavzusida 10-chi sonli umumta'lim maktabida o'tkazilgan tadbirda Boburning nafaqat o'zbek adabiyotiga, balki tojik adabiyotining ham rivojiga qo'shgan ulkan hissasi xususida so'z yuritdilar. Zahiriddin Muhammad Boburni tojik adabiyotisiz tasavvur qilish nihoyatda qiyin. Chunki Bobur nomida biz ko'rib chiqdik, ko'p marotaba tojik adabiyotiga murojaat qilgan va o'zi ham tojik tilida she'rlar bitgan. Shuni ham alohida ta'kidlash joizki, Bobur Mirzo tojik adabiyotining rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan deb o'ylaymiz. Bobur Mirzo So'xamda uning Hushyor qishlog'ida 1 yilcha yashab, so'ngra bu go'zal vohadan 150 dan ortiq baquvvat va bahodir yigitlarni o'zi bilan olib ketgan va ular Boburning Afg'oniston, so'ngra Hindistonning zabt etishida ulkan jasorat ko'rsatgan. Hindistonni qo'lga olgach, Bobur Mirzo So'xlik azamatlarini ko'rsatgan fidoyliklari uchun qimmatbaho sovg'alar bilan siylaydi. Bu haqda Boburnomada alohida to'xtalib o'tgan. Tadbirda Boburning So'xdagi hayoti haqida sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Men shundan faxrlanamanki, Bobur Mirzo bizning tumanimizda ham 1 yil yashagan va bu Boburnomada o'z ifodasini topgan. Tumanning Tul qishlog'idagi Surati tog'ida sirli oyna toshi mavjud bo'lib, mahalliy aholi bu toshni sang oyna deb ataydilar. O'rta asrlarda oyna tosh o'g'rilar tomonidan yoqib yuborilgan. Hozir oyna toshi marmar toshga o'xshab qolgan va unda atrof xira namoyon bo'ladi. Bobur Mirzo ham Surati tog'iga kelib ushbu sirli oyna toshini o'z ko'zi bilan ko'rgan va bu borada o'zining Boburnoma asarida to'xtalib o'tgan. Shuni aytish joizki, Boburning So'xdagi hayoti haqida So'xlik tarixshunos va adabiyotshunos olimlar tomonidan tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Zero Bobur Mirzoning So'xda kechirgan hayoti borasida So'xliklar orasida avloddan avlodga o'tib kelayotgan turli xil rivoyatlar mavjud. Jahongir Sobirov, Xolmurod Abulfayziyev, Hudud yoshlar informatsion dasturi uchun So'x tumanidan tayyorlandi.